Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Uylanganimga 40 kun ham bo'lmagan edi. Tashqaridan qaraganda nazokat ikkimiz bir-birimizga to'ymagan va baxt hech tugamaydigandek tuyulgan shirin damlarga o'xshardi. Aslida esa men nazokatni o't olovi bo'lib sevmaganman. Sevmasdim ham. Go'zal, yosh va ko'nglimga yoqqan qiz edi. Qolaversa, uylanish vaqti kelgandi. Xolam kelin topdi. Uchrashdim, yoqtirib qoldim. Unga xaridor yigitlar bilan talashib tortishib uylandim. Juft halolingni sevsang, bir umr unga to'ymay, zerikmay, hamisha vasliga shoshib yashash mumkin. Biroq menda boshidanoq bunday bo'lmadi. Bunday bo'lmagani uchun o'kinmasdim. Baxtli bo'lib ketishga ishonardim va haqiqatan o'zimni endi baxtli inson deb hisoblay boshlagandim. Rosti, o'shanda ko'nglim tubidagi orzular armonga aylanishini xayolimga ham keltirmay, bir necha yildan so'ng boshimga turfa ko'rguliklar tushishini bilmay, shodu xurram yashashda davom etardim. Hayot baribir go'zal edi. O'sha kezlari hali Toshkentga ko'chib ketmagandik. Qishlog'imizdan tuman markaziga Moskvichda qatnab kirakashlik qilardim. Topish tutishim ham o'zimga yetarli edi. Nazokat esa tuman markazida tug'ilib o'sgan bo'lib, kelinchaklik davrida ham o'z shaharchasidagi poliklinikada ishladi. Har kuni ertalab birga chiqardik. Tushdan so'ng bekatga kelar, bekat ham aslida shundoqqina poliklinika yonida edi. Uyga o'zim olib qaytardim. Bir kuni u tekshiruvchilar kelayotganini, ishdan biroz kechroq chiqishini aytdi. Bekat va poliklinika o'rtasidagi masofa 100 qadam edi. Mashinamda o'tirib, yoqimli musiqa qo'ydim-da, xotinimning ishxonasi derazasidan ko'z uzmay xayolga cho'mdim. Hademay ket tushadi. To'g'risi, shu topda yo'lovchi kelishini istamasdim. Nazokat chiqquncha shunday o'tirsam derdim. Charchagandim. Qolaversa, uni oshiq yigit kabi kutish menga yoqayotgan edi. 3 ta qo'shiq tingladimmi, 4 tami, ko'zim ilinibdi. Bir payt oyna taqqilladi. Ko'zimni ochsam, 17-18 yoshlardagi oq zar doppili kelinchak ko'zlari yovvoyi mushuknikdek chaqnab menga tikilib turibdi. Oynani tushirganimda taqinchoqlarini shildiratib salom berdi. "Va alaykum assalom. Xush xizmat," dedim men. "Aka, kechirasiz. Meni Olmazorga olib bora olmaysizmi? Juda shoshayotgandim, iltimos. Boshqa taksi yo'qmikan?" "Men Olmazorga qatnamayman, singlim." "Bilaman. Ana va poliklinikadagi kelinchakni kutyapsiz. Har kuni sizlarni ko'raman. Sirtdan taniyman. Olmazor uzoq emas-ku. Yangam chiqquncha qaytib kelasiz. Boshqa mashin yo'q, qarang aka. Kelib qolar. Iltimos, jon aka." Kelinchak shunday yalindiki, ovozidagi dadillik yo'qolib, sal bo'lmasa yig'lab yubora yozdi. Nazokat ham kelinchak emasmi? Unga o'xshash xilqatga rahmim keldi. Bu kelinchakning ham menga o'xshash eri bordir. Botinan nazokat kabidir. "O'tiring," dedim noiloj soatimga qarab qo'yarkanman. "Rahmat," deb orqa o'rindiqqa o'zini urdi. Liboslariga yarashmagan chaqqon edi u. "Tezroq haydasangiz, shoshayotgandim." Peshoynadan ko'z tashlaganimda har ikki yondagi ko'chaga qo'rqibsa alanglaganini ko'rdim. Kimdir quvib kelayotganmikan degan gumonga bordim. Biroq kuppa kunduzi naq tuman markazida, buning ustiga kelinchakni kim ham ta'qib qilardi? Mashina joyidan qo'zg'algach, u yengil uh tortib yelpindi. Ko'zimga issiq ko'rindi. Qayerdadir ko'rganman. Hozir eslayman. Hozir. "Aka, sal tezroq," dedi u. "Kechirasiz, uzrxoh ohangda so'zladim. Tinchlikmi o'zi? Iltimosimni yerda qoldirmaganingiz uchun rahmat. Lekin gaplashmasak degandim. O'zingiz tushunasiz. Men yaqinda turmush qurganman. Yangamdek yosh kelinchakman." U burchakka qisinib oldi. Tabiatan shilqim emasdim, biroq o'zimni tiyib tura olmadim. "Yaqinda uylanganimni, kelinchagim poliklinikada ishlashini bilganingiz uchun gapirishga haddim sig'di," dedim men. "Ko'rib turibsiz, pul uchun emas,
yangi kelinligingiz hurmati olmazorga olib boryapman. Kechikib uydagilaringizdan gap eshitmang deyapman-da. Rahmat. Uning qovog'i solindi. Kechikmasligimni xohlasangiz tezroq haydang. Tinchlikmi deb so'rashingizdan nima foyda? Siz ham o'zingizga to'g'risiz, men ham. Xafa qilgan bo'lsam uzr. Odatda tumanimizdagi aksariyat kelinchaklar chillasi chiqquncha do'p kiyib yurishardi. Ayrimlari esa farzandli bo'lguncha do'ppini yechmasdi. Kecha nazokat, kunlar sovuguncha yangi kelinchak libosida yurishini aytgandi. Hozir olmazorlik kelinchakka qararkanman, uning chillasi chiqmaganini payqadim. Zar do'ppisi meni anchayin mutaassir etdi. Bunday do'ppining izzati bor ediki, shular haqida o'ylab qolgandim. Kiydingmi? Og'ir bosib, dilbar bo'l. Hech kimga yalinma. Shoshilma, alanglama. O'zingni sho'x qizlardek yoki yengiltaklardek tutma. Kutilmaganda u haqda shubhali o'ylar tug'ildi. Dar haqiqat, nimasidir risoladagidek emasdi. Nahotki o'zini shunday g'ayritabiiy tutadigan kelinchaklar ham bo'lsa. Yana peshonadan boqdim. Tanimadim. Xuddi bir so'z tilingning uchida turgandek, uning qiyofasi ham xotiram bo'sag'asida ana chiqaman, mana chiqaman deb taraddudlanardi. Qo'lini chalishtirib o'tiribdi. Qovog'i solib, ammo ko'zlarida ajib bezovtalik hukmron. Qarayotganimni sezib, chuqurroq nafas olgan edi, ko'kragi ohista ko'tarilib tushdi. Uncha lablari qimtildi. Nazokatdan chiroyli ekan, o'yladim beixtiyor. Lekin fe'li sal yengilroqmi deyman? O'zini majburlab uyatchan ko'rsatyapti. Qovoq solishi ham soxta. Bu yomon. Jilovimni qo'lga olib darhol tavba qildim. Birovning jufti haloliga ko'z olaytirgan kimsaning yo singlisiga, yo xotiniga, yo qiziga ham qayerdadir kimdir fahsh ko'zi ila qarash haqidagi rivoyatni o'qigandim. Xotinim nazokat, ayniqsa to'ydan so'ng xushro'ygina hamshira bo'ldi. Aksiga olib bizda ba'zi erkaklar oq xalatli qiz juvonlarni ko'rganda ko'zlari quvonishidan boxabar edim. Eng yomoni hali oldinda ekan. Uylar ortda qolib, ikki tomoniga bexilar ekilgan katta yo'lga chiqqanimizda bir Jiguli tezlik bilan kelib quvib yetdi. Chiroqlarini o'chirib yoqqach e'tibor qaratdim. Menda nima gapi bor ekan buning, deb o'yladim. Yonimda vang'illab yura boshlab, ustma-ust signal chaldi. Ruldagi qora ko'zoynakli yigitga diqqat qilib, "Nima deysan?" degandek bosh irg'adim. U to'xta ishorasini berib, mashinasi bilan oldimga tushib qoldi. O'ng chiroqlari o'chib yondi. Garchi haydovchi tanish tuyulsa-da kimligini esla olmadim. "Kim ekan bu?" dedim ovozimni balandlatib. Agar kelinchakning izidan kelgan bo'lsa, u biror nima derdi. Lekin miq etmadi. Biz to'xtadik. Mashinamdan tushishga ham ulgurmadim. Jigulidagi kimsa chopib kelib yonimga o'tirdi. Mashinasidan tushib, halloslab yugurganida uni tanigan edim. Jizzaxda qassobchilik qiladigan Sulton ismli yigit edi. U xotinim nazokatning qo'shni mahallasidan bo'lib, o'tgan yili qistalashib mushlashgandik. Nazokat menga tuman markazidan 5 chaqirim chetdagi qishloqdan chiqqan oddiy taksichiga nasib etdi. Shundan so'ng oshiq qassob dehqon bozoridagi rastani tashlab Jizzaxga ko'chib ketgandi. Ancha semiribdi. "Ma'zur tutasiz, taqsir?" xitob qildi u. Keyin meni endi tanigandek jurtaga baqa bo'lib qoldi. "Ye, senmisan? Tomim ketib qoladi hozir. Nima gaping bor?" o'qraydim unga. "Senda gapim yo'q. Men orqadagi bilan gaplashmoqchiman." Sulton boshmaldog'ini kelinchakka qaratdi. "Hayda, o'rtoq taksichi, to'g'riga. 2 chaqirim narida shipon bor. Biroz chapda." "Tushunmadim," dedim jinim suymay. "To'g'riga hayda deyapman. Olmazorga burilma. U baribir mening mashinamga chiqmaydi. Qasam ichgan. Shuning uchun gaplashib olinadigan joyga sen bilan boramiz. Xohlasang kutib turasan. Gaplashib chiqqanimizdan so'ng uni uyiga qo'yib kelasan. Taksichisan-ku axir. Qo'rqma, pulingni beraman." Har qalay o'zimni bosib ortga burilib kelinchakdan so'radim. "Bu yigitni taniysizmi?" "Ha,
dedi rangi o'chgan kelinchak yer ostidan qarab. Kimingiz bo'ladi? Vey tergovchimisan? O'dag'ayladi eski raqibim. Bittasidan judo qilding. Uchimni olmadim.